Uy egalari xorijga jo'nab ketganidan foydalanib qolgan xizmatkor sherigi bilan o'g'irlik sodir etdi. Hech bir jinoyat jazosiz qolmaydi. Endi ushbu shaxslar qilgan xatti-harakati uchun qonun oldida javob berishga majbur. Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga fuqaro uyida pul va zargarlik buyumlari yo'qolganligi haqida ariza bilan murojaat qilgan. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida ushbu jinoyatni sodir etishda gumon qilingan 32 yoshli Mahbuba va 34 yoshli Matluba qo'lga olindilar. Tergov jarayonlarida ma'lum bo'lishicha bu ikki ayol o'g'irlik sodir etgan xonadonda xizmatchi bo'lib ishlab keladi. 2022 yilning aprel oyida uy egalari Dubayga jo'nab ketishadi. Xonadonga esa qulf ilinadi. Avgust oyida uy bekasi Mahbubaga qo'ng'iroq qilib, onasi bilan hamrohlikda uydan xabar olib kelishni tayinlaydi. Paytdan foydalangan Mahbuba jinoiy sherigi Matlubani o'z yoniga olib, xonadonni tozalash bahonasida temir quti, ya'ni seyf turgan xonaga kirishadi. Seyfdagi 90 ming AQSh dollarlik tilla taqinchoq va 7 ming AQSh dollar miqdordagi naqd pullarni olib chiqib ketishadi. Men ko'rdim, anaqa Dubayga ketayotganlarda narsa yig'atgan hisobim pul sotganlarni ko'rdim-da, Mahbubaga aytdim. O etdan kalit top kelaman dedi seyf ochamiz. Seyfni oldik, men oldim seyfni. Salga olib chiqdim. Keyin saldan palvarga olib tushdik. Matlub opa temir kesayotgan qaychini oldi, ochdi. Ichida Matlub opa oldi tilla, qizil kashlaydi tillalar oldi, ichida pul ham bor ekan. Pulni bo'ldik. Keyin taqinchoqni Chorsuvga borib sotdik. Qanchaga sotdilar? 5900 ekan. Keyin menga 2900 berdi, o'ziga 3000 oldi. Bunaqa bo'lishini bilganman. Qilmasdim, bolalarim yosh ham. Mana buni yegan tuziga xiyonat deyish mumkin. Nafs balosi ayol yoki erkak tanlab o'tirmaydi. Xuddi mana bu ikki ayol singari. Oxiri sarob orzularga uchganlar pushaymon bilan yuzlashadilar. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Matluba ismli shaxs o'zining jinoiy sherigiga Mahbuba ismli shaxs bilan oldindan til biriktirib, o'g'irlik jinoyatini sodir etishib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, pul va qimmatbaho buyumlaringizni bankda saqlashni yoki uyingizni qo'riqlash xizmatiga topshirishingizni tavsiya qilamiz. Ogoh bo'ling.